Assalomu alaykum. Kun tafsilotlari bilan efirda YouTube'ning Davr 24 informatsion dasturi. Dastavval bugungi dasturimizning qisqacha tafsiloti bilan tanishing. Rossiya aviaqatnovlarini 1-sentyabrdan tiklaydigan davlatlar ro'yxati. O'zbekistonlik jurnalist Bobomurod Abdullayev Qirg'iziston hududida hibsga olindi. Xush xabar. O'zbekistonda koronavirusdan sog'ayish qariyb 80% ga yetdi. Jenbekov O'zbekiston bilan chegaradosh Botkenga borib, chegarachilar bilan ovqatlandi. Prezident Chorvoq cho'milishga ruxsat berdi. Namanganda aholining ichimlik suviga ajratilgan pullar talon-taroj qilindi. Kimyo va biologiya bo'yicha milliy sertifikatga ega o'quvchilar oliy ta'lim muassasalariga kirishda testdan ozod bo'ladi. Shu va boshqa xabarlar tafsiloti dasturimiz davomida. Rossiya aviaqatnovlarini 1-sentyabrdan tiklaydigan davlatlar ro'yxati. Rossiya 1-sentyabrdan mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo davlatlar bilan aviaaloqani tiklashi mumkin. Bu haqda Rossiya turoperatorlari assotsiatsiyasi saytida xabar berildi. Rossiya hozircha mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo 4 davlat, ya'ni Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston va Armaniston bilan aviaqatnovni tiklashga tayyor. Ma'lumotiga ko'ra, reyslarni tiklash uchun bir qancha omillar mavjud, jumladan, Rossiyada va hamdo'stlik mamlakatlarda koronavirus bilan bog'liq vaziyatning yaxshilanganligi, yana bir sabab sifatida mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarining Rossiyada tayyorlangan koronavirus vaksinasini xarid qilish niyatidaligi ko'rsatilgan. Bu, Rossiya bilan gumanitar va biznes aloqalarining tiklanishiga yordam berishi taxmin qilinmoqda. Ma'lumot uchun, O'zbekiston koronavirus pandemiyasi sabab xorijiy davlatlar bilan aviaaloqani mart oyida to'xtatgan edi. O'zbekistonliklar xorijga ayrim holatlardagina chiqishi mumkin. O'zbekistonlik jurnalist Bobomurod Abdullayev Qirg'iziston hududida hibsga olindi. Qirg'iziston hududida O'zbekiston Respublikasi fuqarosi Bobomurod Abdullayevning hibsga olinganligi yuzasidan Bosh prokuratura rasmiy bayonot berdi. O'zbekiston Respublikasining so'roviga asosan 22 yanvar 93 yildagi fuqarolik oilaviy va jinoiy ishlar bo'yicha huquqiy yordam va huquqiy munosabatlar to'g'risidagi Minsk konvensiyasiga muvofiq Abdullayev Qirg'iziston Respublikasi huquq-tartibot idoralari tomonidan qo'lga olingan. Hozirgi kunda uning O'zbekiston Respublikasiga ekstraditsiya qilinishi masalasi hal etilmoqda. Xush xabar. O'zbekistonda koronavirusdan sog'ayish qariyb 80% ga yetdi. Bugun 13 avgust soat 17 holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni yana 256 nafarga ortib, 33093 nafarni tashkil etmoqda. Yangi kasallanish holatlari 179 nafari Toshkent shahrida, 60 nafari Toshkent viloyatida, 9 nafari Andijon viloyatida, 8 nafari Navoiy viloyatida. Tana harorati ko'tarilganligi uchun profilaktika maqsadida hamda koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Shu bilan birga Olmazor tumanida yashagan 59 yoshli hamda Yunusobod tumanida yashagan 62 yoshli ayollar jami 2 nafar fuqaro koronavirusdan afsuski vafot etdi. Bugun ayni paytga qadar Toshkent shahrida 312 nafar, Toshkent viloyatida 204 nafar, Samarqand viloyatida 39 nafar, Sirdaryo viloyatida 17 nafar, Buxoro viloyatida 13 nafar, Andijon va Surxondaryo viloyatlarida 11 nafardan, Qoraqalpog'iston Respublikasida 4 nafar jami 611 nafar bemor tuzaldi. Shunday qilib 26270 nafar koronavirus infeksiyasiga chalingan fuqarolar tuzalib, sog'ayish ko'rsatkichi 79% ga yetdi. Hozirda mamlakatimizda 6608 nafar bemorning davolanishi davom etmoqda. Namanganda aholining ichimlik suviga ajratilgan pullar talon-taroj qilindi. Namangan viloyati Mingbuloq tumanida aholidan toza ichimlik suvi uchun yig'ilgan pullarni sobiq mansabdorlar talon-taroj qilganligi fosh etildi. Bu vaqtda Bosh prokuratura matbuot xizmati ma'lum qildi. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Mingbuloq tuman bo'limi tergovga qadar tekshiruv o'tkazgan. Unda tumandagi toza ichimlik suvi unitar korxonasi sobiq mansabdor shaxslari yetkazilgan toza ichimlik suvi uchun aholidan yig'ib olingan 190 million so'm naqd pulni talon-taroj qilganligi aniqlangan. Ular pullarni tegishli bank kassalariga topshirmagan. Mazkur holat yuzasidan korxona rahbarining sobiq birinchi o'rinbosariga nisbatan Jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.
Prezident chorvoqda cho'milishga ruxsat berdi. O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari, Respublika maxsus komissiyasi a'zosi, Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi Aziz Abduhakimov chorvoqda cho'milishga ruxsat berilganini ma'lum qildi. Aytilishicha, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida 15-avgustdan karantin talablarini bosqichma-bosqich yumshatish bo'yicha berilgan topshiriqlar doirasida Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidagi chorvoq suv omborida aholiga cho'milish va ko'ngilochar vositalar borasida barcha cheklovlar yechilib, ulardan foydalanishga ruxsat berilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq yangi qonun bilan chorvoqda cho'milish va kemalardan foydalanish taqiqlanishi mumkinligi aytilgan edi. Kimyo va biologiya bo'yicha milliy sertifikatga ega o'quvchilar oliy ta'lim muassasasiga kirishda testdan ozod bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev kimyo va biologiya yo'nalishlarida uzluksiz ta'lim sifatini va ilm-fan natijadorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori imzolandi. Qarorga muvofiq, respublikaning har bir hududida bosqichma-bosqich kimyo va biologiya fanlariga ixtisoslashtirilgan 14 ta tayanch ixtisoslashtirilgan maktablar tashkil etiladi. Shuningdek, respublika tumanlarida bosqichma-bosqich kimyo va biologiya fanlarini chuqurlashtirib o'qitishga ixtisoslashtirilgan 150 ta maktablar tashkil etiladi. Ixtisoslashtirilgan maktablarda kimyo va biologiya fanlarini samarali o'qitishni muvofiqlashtirish uchun ularga oliy ta'lim muassasalarining 55 ta kafedralari biriktiriladi. Ixtisoslashtirilgan maktablarga qabul qilingan kimyo va biologiya fanlari o'qituvchilari hamda rahbar kadrlarining bazaviy tarif stavkasiga nisbatan amalda belgilangan ustama haqi miqdori 2021 yil 1 yanvardan boshlab 50%ga oshiriladi. Davlat test markazi 2021 yil 1 fevralga qadar kimyo va biologiya fanlaridan bilimlarni baholash bo'yicha milliy sertifikatlash tizimini joriy qiladi. Imtiyoz beriladigan darajadagi milliy sertifikatga ega maktab, litsey va kasb-hunar maktabi o'quvchilari davlat oliy ta'lim muassasasiga kirishda kimyo yoki biologiya fanidan test sinovi topshirishdan ozod etiladi hamda unga maksimal ball beriladi. Jenbekov O'zbekiston bilan chegaradosh Botkenga borib chegarachilar bilan ovqatlandi. Qirg'iziston Respublikasi prezidenti Soronboy Jenbekov mamlakatning muammoli hududlaridan biri bo'lgan Botken viloyatiga borib, aholi bilan uchrashdi, ijtimoiy loyihalar bilan tanishdi. Prezident chegarachilar bilan muloqotda bo'lib, ular bilan tushlik qildi. Botken Qirg'izistonning janubiy-g'arbiy qismida joylashgan bo'lib, u 1999 yilda Osh viloyati tarkibidan ajralib chiqqan va viloyat maqomini olgan. Viloyat hududida 3 tuman, 4 shahar, 5 shaharcha va 189 qishloq, 30 ta ovul hukumati mavjud. Viloyat markazi Botken shahri. Viloyat janubiy-g'arbiy va shimoliy-g'arbida Tojikiston, shimolida O'zbekiston, sharqida Osh viloyati bilan tutashgan. Viloyat hududida boshqa davlatlarga tegishli bir qancha anklavlar mavjud. Maydoni 17 ming kilometr kvadrat yoki respublika hududining 8.5%ini tashkil qiladi. Aholisi 401.3 mingni tashkil etadi. Bu yerda asosan qirg'iz, o'zbek, tojik va turk millatiga mansub aholi istiqomat qiladi. Oxirgi vaqtlarda Botken Qirg'izistonning eng mojaroli hududlardan biri bo'lib turibdi. Bir necha bor Tojikiston bilan chegara hududida aholi va chegarachilar o'rtasida to'qnashuv sodir bo'ldi. Qon to'kildi. O'zbekistonning Farg'ona viloyati So'x tumani, Chashma qishlog'i aholisi va Qadamjoy tumanidagi Chechma qishlog'i aholisi o'rtasida ro'y bergan to'qnashuv esa murosa yo'li bilan hal etildi. Kunigacha O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2020-2021 yillarda Farg'ona viloyatining So'x tumanini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora dasturlari to'g'risidagi qarori imzolandi. Ushbu qaror bilan 2020-2021 yillarda Farg'ona viloyatining So'x tumanini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari dasturi tasdiqlandi. Kecha 12 avgust kuni mamlakat bosh vaziri Abdulla Aripov, ya'ni So'x tumaniga borib, aholi vakillari tuman faollari bilan uchrashdi. Qirg'iziston prezidenti Botken viloyatiga tashrifida Botken shahrida ta'mirlanayotgan Botken viloyati shifoxonasining yuqumli kasalliklar bo'limi binosi, bir qator ishlab chiqarish korxonalari faoliyati bilan tanishdi. U shuningdek Botken viloyatida chegarachilar uchun qurilishi rejalashtirilgan yangi turar joy binosiga tamal toshini qo'ydi. U chegarachilar bilan ovqatlanib, ular bilan gaplashdi. U O'zbekiston bilan chegaradosh Qadamjoy tumanida ham bo'lib, sog'liqni saqlash tizimini raqamlashtirish namunasi bilan tanishdi. Shundan so'ng prezident aholi bilan muloqot qilib, ularning muammolarini eshitib, savollariga javob bergan. Soronbay Jenbekov
Olis aholi punktlari infratuzilmasini yaxshilash, ijtimoiy obyektlar qurish va ichki yo'llarni ta'mirlashga alohida e'tibor qaratilayotganini ta'kidlagan. Ayni damga qadar olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat. Voqealar rivojini YouTube ning Davr 24 informatsion dasturida kuzating. Uyda qoling, salomat bo'ling.